Assalomu alaykum, дорогие друзья! Мы сегодня на нашем очередном объекте. Hammaga assalomu alaykum, дорогие друзья. Мы сегодня решили угнать вон ту тачку, видите? Запорож. Запорожец этот. Легендарная Угоним его машина, а? вместе с Доником. Xullas kalom, 12 mingdan yer sizlarga ko'rsataylikmi? 12 mingdan. Вообще suv tekin narxda. Qayerda desalaringiz, Bo'ston mahallasida, Qibrayda, Qibray sentridan 5 kilometr atiga. Qayerda topasiz? Угловой yana. Katta yo'lni ko'rdingiz, a? Katta yo'l 100 metr mandan nariroqda. Fasadi 30 metr, угловой joy. Xullas, mana bu egalarga qo'yapti. Mana bu joyni sizlar olsizlar, 1 metr tashlayapsizlar orasini. И orqasi mana shunaqa bo'lyapti-da fasad. И orqada yana 1,5 sotix joy bor. Kadastrlari hammasi bormi, Igorjon? Hamma dokumentlari tayyor. Вообще zo'r. Shitirni Daraxtlari ham sanaysiz. bor ekan, a? Kelasiz, olasiz, boshlaysiz uy qurishni. Xohlasangiz ikkita qurasiz, xohlasangiz bitta qurasiz. Endi siz katta bolayu, sizga nima qilaman qilib o'rgatib. Самое главное, oling, bosing. Shuna olsiz, и qurib. Mana bu tarafi ham yo'l. Xullas, bitta fasadini ko'ring, planni chiqarib qo'yyapmiz biza. Har qayerdagi obyektlarni ko'rasizlar, bormi? Mana угловой fasad sizlarga. Да, Aka ukalar, 12 mingdan topolmaysizlar bunaqa joyni hech qayerda. Kalkulyatorga urib chiqing, necha pul chiqadi? 97. Bosing, aka, bosing. Ya'ni Planni qo'ydik, gaplashadigan joyi ham ko'ryapsiz. bor, a? Ha? Gaplashadigan joyi ham. Gaplashadigan joyi ham bor. Endi tira olmaysizda oyog'ingizni, aka. Bo'ldi. Yoqdimi? Bosing. Telefon qilasiz.